Ayşem bugün ne vakit geldi? Kendim bana bir kol izlem bugün kol bala takaşıyla. Ha böyle de Ayşem? Stop! Jose Mourinho aytishlaricha YouTube'dan pişirilgan ovqat to'g'ri kelmasa ekan och qozonga. Bor o'chirib kel Wi-Fi. Stop! Pep Guardiola rivoyat qilishicha onasidan telefon qilib qo'ygan ovqat yoqmasmish ekan qaynonasiga. Bo'pti unda men yordamlashib yuboraman. Stop! David Beckham aytishicha erchasiz qilingan ovqat yoqarmish ekan qaynonasiga. Zeybo, tokma? Nima qilasan buni? Xo'sh ko'rasiz. Oyjon, tokam tayyor bo'ldi. Ali oyjon, bu yarim tayyor mahsulotlarni Miss Frozen profilidan oldim. Bemalol endi mashinalarni pishirib qo'ymagan ovqatimizni yeyishimiz mumkin. Dastavka ham qilib yashadim. Oshmasin. Ukinglingizchi, ja bloger ekanlar-yu, reklamaga hamma narsa olib kelaversinlar. Nima qilamiz? Nima qilib turgan? Uy ketidan olamiz, mashina olamiz, hammasini olib bo'lgandan keyin. Qop, haydavoramiz. Yo'q, olimoni bo'lamdi hozirgi.